Davlatimiz rahbarining intervyusida har bir rahbarning faoliyat mezoni bu xalqning orzu umidlarini o'zi uchun asosiy maqsad qilib, ularni ishchilik bilan ro'yobga chiqarishdan iborat ekanligi ta'kidlangan. Odamlarni tushunish, ularning quvonch va tashvishlari bilan yashash, yon atrofdagi vaziyatga oddiy xalqning ko'zi bilan qarash va baho berish bugun har bir rahbardan talab etilmoqda. Joylarda tashkil qilinayotgan sayyor qabullarda ham aynan shu maqsadlar namoyon bo'lyapti. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan aholi o'rtasida mahallalarda o'tkazilayotgan sayyor qabullar davomida odamlarni qiynayotgan muammolarni shu joyning o'zida hal etishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Yashnobod tumanida sektor rahbarlari tomonidan o'tkazilgan qabulga kelgan Xurixon Boboxonovaning aytishicha, tadbirkorligi borasida yuzaga kelayotgan muammoga bugun ijobiy yechim topildi. Men o'zimni muammom bilan keldim. Qandolatchik texni ochmoqchi edim. Shu muammo bilan keldim, mana ishlarim hal bo'ldi. Hozir bular menga joy berishdi. O'sha ishlab chiqarishim uchun keyin sotuvga qo'yiladigan joylarni ham yetishdi. 26 yildan buyon shu yerda yashab kelayotgan Muqaddas opa ko'p imkoniyatlardan foydalana olmas edi. Sababi ularda O'zbekiston fuqaroligi yo'q edi. Mana bugun biz prezidentimiz sharofatlari bilan 26 yildan beri kutgan O'zbekiston fuqarolik pasportini qo'limizga oldik. Kattakon rahmat etamiz ichki ishlarga, mana shu sektor rahbarlariga, hammasiga rahmat etamiz. Shuningdek, qabul davomida ayrim fuqarolar o'z-o'zini ish bilan ta'minlashlari uchun ayrim texnikalar zarurligini aytib yordam so'rashdi. Sektor rahbarlari shu kunning o'zida ishlamoqchi bo'lgan fuqarolarga kerakli texnikalarni ham yetkazib berishdi.